o'g'il farzandga muhammad ismini qo'yish joizmi eshitishimcha bu ismdagi bola do'zaxga tushmas ekan lekin bu ismdagi bolani so'ksa dindan chiqar ekan endi muhammad ismiga qo'shimcha qo'shib kuşu muhammad sodiq muhammad amin deb qo'ysak ham shunaqa bo'ladimi bismillah assalotu vassallam ana rasulloh ubad avvalambor uh, muhammad ismini qo'yishlik joiz bu narsada hech bunda ummatda xilof qilgan odamni bilmaymiz biz qancha uh, muhammad ismli imomlar bor muhammad ibn sirin muhammad ibn yahya muhammad imom buxoriyni ismlari muhammad masalan bir qancha muhammad ismli sahobalardan qancha birinchi sahoba nima uh, muhammad ibn abibakr abu bakrni o'g'illari muhammad uh, ko'p juda sahobalarda muhammad ismli bo'ldi eng kichina sahobalardan muhammad ibn tug'ilgan bundan keyin rasululloh sallallohu alayhi vasallam ozroqdan keyin dunyodan o'tganlar demak muhammad ismini qo'yish joiz bu birinchidan ikkinchidan muhammad ismini qo'yilgan odam munofiq bo'lmaydi do'zaxga kirmaydi degan narsa bu gapni asli yo'q bo'lgan gap bu bu odam ollohu alam ya'ni bu muhammad ismini qo'yildi degani bo'ldi kofir bo'lmaydi bu degani emas bu chunki qancha qancha munofiq bo'lgan odamlar zindiq bo'lib ketgan odamlar muhammad ismli odamlar bo'lgan ya'ni bu narsani ham inson bir narsa deb bo'ladigan narsa emas bu biz rasulullohni yaxshi ko'ramiz ismlarini hurmat qilamiz shuni yaxshi ko'rganligimizdan farzandlarimizga muhammad ismini qo'yamiz xohlang muhammad qo'ying xohlang muhammad sodiq deng muhammad amin deng farqi yo'q uni muhammad deb qo'ysa ham bo'laveradi qo'shimcha bilan qo'ysa ham bo'laveradi bu narsa joiz narsa ism rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'zlarini hadislarida ham bor bi ismi meni ismim bilan ismlaninglar bi taktan lekin meni kunyam bilan kunyalanmanglar deganlar ya'ni abul qosim rasulullohni kunyasi abul qosim deb aytmanglar degan bunda ixtilof ixtilof bor fuqarolarda ba'zilar rasulullohni davriga xos bu abul qosim deyishlik demaslik keyin aytsa bo'laveradi vahiy rasululloh dunyodan o'tganlaridan keyin aytsa bo'laveradi degan bu ixtilofli masala lekin muhammad ismini qo'ysa bo'ladi deganda o'zlari aytyaptilar tasavmou bismi meni ismim bilan ismlanaveringlar deganlar shuning uchun muhammad ismini qo'ysa bo'ladi bu ismni qo'ysa do'zaxga kirmaydi bu bo'lmaydi bu bo'lmaydi degan gaplar bu asli yo'q bo'lgan bu gaplar bular qo'shimcha ism bilan aytishlik muhammad sodiq muhammad amin deb bu joiz narsa buni ham muhammad qo'yishda ham muhammad sodiq qo'yishda ham o'zi farqi yo'q bo'lgan narsa ollohu alam